Bize Sıla Bala, yine de Mektep Geçit Alın Muassasası'nı çizemizi, yine de bize Lohan'ın, herkene Lohan işlep çıkıştan oldu. Onun konsepsiyalarını, talaplarını uğrayanıp çıkışımıza kereği buladı. Her kıl talaplarını, şundan ki, o zaman Lohan'ımızda ne bu mesela, durar joy buladı mı, yok ki, kodda, bozor buladı mı, yok ki, Mektep Geçit Alın Muassasası, bohçu buladı mı, şöyle talabını ko'rib chiqishimiz kerak. Bizga bog'chaning loyihasini chizishimiz kerak bo'lgani uchun endi bizga buni anaqasini ko'rib chiqamiz. Rejalarini, talablarini bu rejasi berilgan. Birinchi qismda bizga maktabgacha ta'lim muassasalari bo'yicha shaharsozlik talablarini ko'rib chiqamiz. Maktabgacha ta'lim muassasalariga arxitekturaviy tarixiy yechimlar bo'yicha talablarni ko'ramiz. Keyingisida maktabgacha ta'lim muassasalarini konstruktiv yechimi, keyingisida maktabgacha ta'lim muassasasi bog'chalarini tarixiy deganda tarixiy emas, bu tarix. Fasad shu umumiy yechimlari, ko'rinish shunaqa degan. Tarixiy va umumiy ko'rinishlari. Şunları görüp çıkarmızı boşladı. Maktab geçit alın muassasalarının umumi vazifesi ne mi? Bohçanın umumi vazifesi yani uzki bitti o zaman bir doğru vardı. Uzki okken yaş avlattı. Uzki okken yaş avlattı. Çınıktırış. Her tamamlama. Yaş avlat çınıktırış. Asosiy vazifesi şu. Şu bola qancha sog'lom bo'lsa, u kuchli bo'lsa, sog'lom bo'ladi. Ya'ni sog'lom muhitda o'ssa, sog'lom bo'ladi. Buning uchun bog'chani o'rni ham katta, chunki kun bo'yi bog'chada uyg'oq qismini kunni shu ko'p qismini bog'chada o'tkazadi, o'rganadi, mashq qiladi, o'ynaydi. Keyingi vazifasi yosh avlod sog'lig'ini himoya qilishni tashkillashtirish. Bitta masalan uyda bo'lsa uyda ham yaxshi qarash mumkinmi? Masalan bitta sog'lig'iga ta'sir qiladigan har xil mana bitta shifokorlar tavsiya qilgan taomlanish mezoni bor, sport bilan shug'ullanish kun tartibi aniq rejimda boriladi. Shuning uchun sog'liqni himoya qilish tashkillashtirishda ham o'rni bor bog'chani. Keyingisi to'g'ri holda jismoniy va aqliy tarbiyani jumladan ma'rif, mehnat, ma'naviyat hamda estetik tarbiyani kamol toptirishdan iborat. Maşa bohçanın vazifesi maktab geçit alım muassasası degen nomi bilan aytib turibdi. Yani maktab geçi bolanı ruhi, cismani ve aqli tarbiyalashdi. Bohçanın orni katta. Çünkü bohça bo'lsa qanaqa bo'lib turib bola qanaqa maktabga chiqishi, maktab qabul qilishi, muhit qabul qilishiga bohçanın ta'siri katta. Çünkü birinchi marta bohçaga borganda bola şu muhitga tushadi ki katta jamoa muhitiga tushadi. Ya'ni o'rtoqlar orttiradi. Bitta o'zi bo'lmaydi endi, bitta boshqacharoq tarbiya usulida ketadi. Estetik boshqa fanlar o'rgatiladi. Ranglarni his qilish, shunaqa ranglarni tushunish, umuman ilmni o'rganishga munosabat shakllantiriladi o'yinlar orqali. O'shani ham hisobga olish kerak. Bog'cha, bolalar bog'chasida mana bitta maktabgacha ta'lim muassasasini muassasalarga quyidagilar kiradi deyapti mana. Bu faqat bog'cha ekan desa, bog'cha hozir bizning ko'zimizga keladi. Faqat shu bog'cha desa, bolalarni o'ynaydigan, ovqatlantirib, kun bo'yi tarbiyalaydigan joy. Yo faqat bolalar bog'chasi unaqa emas. Mana mana tiplari, turlari bor. Umumiy rivojlantirish turiga mansub bolalar rivojlanishi bitta yoki bir nechta yo'nalishlari badiiy, estetik, jismoniy va boshqa ustuvor bo'lgan bolalar bog'chasi. Yani bir yo'nalish tanlab musiqaga ixtisoslashgan bo'lishi mumkin yoki rassomchilikka yoki jismoniy futbol yoki boshqa basketbol bo'ladimi yoki boshqa shaxmat bo'ladimi umumiy mana shunaqa rivojlantirish turiga mansub bog'cha bo'lishi mumkin. Bunaqa bog'chani loyihalaganda biz shu tipga moslab qurishimiz kerak bo'ladi. Keyingisi bolalar rivojlantirish markazi. Barcha tarbiyalanuvchilarni jismoniy va psixologik rivojlantirish korreksiya va sog'lomlashtirish yo'nalishida faoliyat ko'rsatadigan bolalar bog'chasi. Bu yerda sog'lomlashtirishga yo'naltirilgan bo'ladi. Masalan, shunaqa hududlar bor, aynan rekreatsion
hududlar sog'lomlashtirish hududlari desak bo'ladi. Buni hududlar bolalarni masalan yuqumli kasalliklar bo'ladimi yoki immunitet past bo'ladimi yoki nafas olish muammosi bo'ladimi o'shanga moslab masalan tog'li hududlarda nafas olishga qulay hududlarda aynan sog'lomlashtirish muhitini tashkillashtirish uchun shunaqa hududlar tashkillashtirgan bo'lishi mumkin. Bolalarni rivojlantirish markazi ya'ni qaysidir masalan bolalarni ortopedik hastaligi bo'lsa aynan shunga yo'naltirilgan oyoqdagi kasallikni sog'lomlashtirish uchun shunaqa markazlar bo'lishi mumkin. Bog'chalar tipida yoshga toifasi bilan chegaralangan buni ham bog'cha desak bo'ladi. Keyin kombinatsiyalangan turdagi bolalar bog'chasi uni tarkibiga turli birikmalar ko'rinishdagi umr rivojlantirish kompensatsiyalovchi va sog'lomlashtirish guruhlari kirishi mumkin. Bu yerdagi kombinatsiyalangan ya'ni bitta emas tiplar birlashtirilgan bo'lishi mumkin. Masalan, sog'lomlashtirish bilan umr rivojlantirish birlashtirish mumkin. İkisini qo'shib turib, masalan, jismoniy rivojlantirishga qo'shib turib, mana badiiy rivojlantirish, aqliy rivojlantirishga ham olib ketish mumkin. Masalan, shaxmatni o'rgatib turib, bu yoqda shaxmat endi bitta joyda o'tirib o'ynaladigan sport turi, endi unga qo'shish mumkin futbol yoki boshqa bolaning sog'lig'iga qarab kombinatsiyalangan. Umumiy boshqachalarni ham tiplan qo'shish mumkin. Keyingisi nazorat va sog'lomlashtirish bo'lishi kerak mana shu turiga mansub sanitariya, gigiyenik, profilaktika va sog'lomlashtirish tadbirlari hamda muolajalar ustuvor bo'lgan bolalar bog'chasi. Endi bu nuqsoni bo'lgan bolalarda jismoniy nuqson bo'lgan bolalarni qaysidir tipdagi sog'lomlashtirish uchun qurilgan bolalar bog'chasi bo'lishi mumkin. Ya'ni buni nima deb tushuntirsak bo'ladi? Masalan, ko'z nurida ozgina muammosi bo'lgan bolalar bo'lsa, aynan shunga ixtisoslashtirib, bitta muolajalar qiladigan yoki boshqa narsa qiladigan bog'cha bo'lishi mumkin. Keyingisi tarbiyalanuvchilarni jismoniy va psixologik chetlanishlarni tuzatish, korreksiyalashga ixtisoslashtirilgan kompleksiyalovchi turidagi bolalar bog'chasi. Bu ham jismoniy nuqson, psixologik nuqson, autizm, shunaqa kasalliklarni oldini olish, uni davolash uchun aynan shunaqa tipdagi shifokorlardan iborat tarbiyachilar guruhi tuzilgan bog'chalar bo'lishi mumkin. Bularni ham bolalarni ehtiyoji shu qaysi tipdagi bolalar uchun qurilayotganini inobatga olib, loyihada inobatga olish muhim. Shuning uchun ham arxitektor har bitta sohani ichidagi muammosini ko'rib, undan xulosa olib ishlashga qiziqarli ishlashiga to'g'ri keladi. Bu sohani talabi. Hozirgi kunda quyidagi bolalarni yoshlariga qarab ajratilgan guruhlar faoliyat olib bormoqda. Ya'ni bu yerda endi masalan 4 yoshli bilan 7 yoshli, yani 6 yoshli bolani biriga o'ynatsa, baribir o'rtasidagi psixologik baribir farqi bor, ham rivojlanishda jismoniy, ham aqliy. Shuning uchun bu yerda yosh toifalari biriktirilgan holda, masalan 3-4 yoshgacha bo'lib 4-5 yoshgacha. Masalan, guruhlar mana shunaqa shakllantiriladiki 3-4 yosh, 4-5 yosh, 5-6 yosh. Shunaqa tipki yo 6-7 yoshgacha bo'lib, mana shunaqa ajratib tarbiyalanadi. Ya'ni 3-4 yoshli bolaga maktabga o'tiladigan narsani, o'sha maktabga yozuvni o'rgatish xos shart bo'lmasligi mumkin. Lekin 6-7 yoshgacha bo'lgan bolaga uje matematikani yoki anaqani boshlang'ich ta'limga kirish jarayoniga olib chiqib berish uruvenini maktabga tayyorlash kerak bo'ladi. Shuning uchun 6-7 yoshli bolaga o'tilgan narsa bilan 3-4 yoshli bolaga o'tilgan narsa farq qiladi ancha. O'sha tiplariga qarab qaraladi. Loyihalangan maktabgacha bolalar muassasalari binosini qurilish joyiga hamda quyidagilarga katta e'tibor qaratishi lozim. Bu yerda biz loyihalayotgan joyimizda любой бино bo'ladi. Masalan, uymi yoki jamoat binosimi yoki bog'chami? Shu narsalarni inobatga olishimiz kerak. Yerni tozaligi va sog'lomligi. Yerda masalan reaksiya beradigan har xil allergik reaksiya yoki boshqa narsa. Yerni sog'lomligi, ya'ni shunaqa joylar bor. Masalan,
Rəsiməyə təşəllünəki yadır olunmaz etdiyi yer soğulanmaz. 2 metr, 3 metr geçə çıxırı zararlanganda etişədi. Şanın qaxarış gerek. Yaxşı şamallatışı, yani xoğunu yaxşı almışı ki, atrofu bin olabla, balan bin olabla uğralıb getgen ticayı ortası ki boğçan qoyup qoysa, o aylanmasılığı mümkün. Bu balan sağlığı ciddi zarar etkaşı mümkün. Niye münabat gelişi gerek? Kuyash tushiga kuyash eng yaxshi dezinfeksiya qiluvchi vosita bu. Kuyash tushishini ham inobatga olish kerak. Har qanaqa binoni loyihalayotganda dezinfeksiya qiladi. Ultrabinafsha nurlari bor, infraqizil nurlari bor, D vitamini bor. Bu inson sog'lig'i uchun muhim. Suv bosmasligi, ya'ni suvga yaqin hududda loyihalanayotgan bo'lsa, endi bizda O'zbekiston hududida bunaqa hududlar ko'p emas. O'sha suvni ko'tarilish anaqasiga yomg'ir bosib qolmasligi. Shunaqa joylar borki, faqat u daryo dengiz emas, yomg'ir suvlari yog'ganda ham qanaqadir darajada pastlikda joylashganligi sababli suv bosishi mumkin shunaqa hududlar. Oddiy bunda tepalikdan pastroq joylashgan hududlar bo'lsa, suv bossa u noto'g'ri bo'ladi. Infeksiya boshqa narsa uchun shuni ahamiyatga olish kerak. Botqoqmasligi. Bolalar endi tashqarida hovlida o'ynaydi. Shunaqa botqoq joylar bo'lsa, u to'g'ri kelmaydi. Umuman sog'lom muhit uchun botqoq emas joyi tanlagan ma'qul loyih uchun. Yer osti suvlari yaqin bo'lmasligiga. Buni ham inobatga olish kerak, chunki baribir yer strukturasi manba anaqasi yerdan chiqayotgan mikroorganizm, o't, o'lan hammasi yerdan, yer suvlaridan oziqlanadi, masalan, ildizi chuqur narsalar. Bular bevosita yer ustiga ta'sir o'tkazadi. Shuni ham inobatga olish kerak. Har qanaqa loyihada, nafaqat bog'cha, boshqa loyihalarda ham. Bu bog'chani eng anaqasi biz olganimiz bog'cha loyihasi. Eng fundamental inson boshlang'ich anaqasi bo'ladi. Nima deydi? Boragan joyi binosi bo'ladi. Shuning uchun mashinadan boshlaganmi? Yaxshi boshlang'ichi ham dastur o'rganishimizda boshlashimiz SketchUp dasturini o'rganishda qulay bo'ladi. Keyinchalik uni shu maktab qilamizmi yoki boshqa jamoat binosi, kollejmi, institutmi yoki xonadonmi, bemalol bolalarni bog'chasini qilgan odam funksional joylashishi uchun o'sha o'rganib oladi deb o'ylayman. Xo'p, keyingi slaydga o'tamiz. Maktabgacha ta'lim muassasalari binosi yaqin quyidagi binolar bo'lmasligi lozim. Ya'ni bir-biriga anaqaga ayniqsa bu maktabgacha ta'lim muassasasiga yomon ta'sir qilmasligi kerak. Sanitariya holati yomon bo'lgan do'konlarning, ya'ni bozor bo'ladimi? Ko'p anaqa shovqin suron joy bo'ladimi yoki ko'p omma to'planadigan joy bo'ladimi? Yaqin bo'lsa, baribir ta'sir o'tkazishi mumkin. Sanitariya holati yomon, ya'ni bitta dezinfeksiya qilish anaqasi darajasi kam bo'lgan joyda bular bo'lishi noto'g'ri bo'ladi. Keyin oshxonalar, qozonxonalar. Katta oshxona, qozonxona bo'lsa, etdan masalan o'tin ishlatilsa, oddiy uni tutunidan ham zararlanish mumkin bo'ladi. Shuning inobatga olish kerak yoki issiqligidan yoki taomlarni hididan shunaqa narsalar ham ta'sir qilishi mumkin. Garaj, avtoturargohlar bilan ham yaqin bo'lmasligi kerak, masalan. Buni ham agar anaqasini chuqur rayon yashagan bo'lsa, benzin anaqasi yoki avtoturargohlar bo'lsa, necha yilning ettigi texnik holati yomon avtoulardan zararli gazlar chiqishi mumkin yoki boshqa holatlar bo'lishi mumkin. Shuning uchun buni ham bo'lmasligi lozim. Chorvachilik fermalari, buni endi o'zingizlar tushunib turibsizlar. Ettigi chorvachilik fermalarida hayvonlar boqiladi, shu qo'y, qo'zi, mol boqiladi. Ettigi anaqasi to'g'ri kelmaydi. Masalan, badbo'y hid chiqishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Bu noto'g'ri bo'ladi ham. Ovoz chiqishi mumkin shu anaqalardan, mollardan. Bu bezovta qilishi mumkin. Turib qolgan suv havzalari, ya'ni ko'lmaklar bo'lmasligi kerak. Ko'lmaklarda infeksiya to'planish ehtimoli katta. Shuning uchun buni ham bo'lmagani yaxshi. Boy aytib o'tdik. Balandligini nisbatini olish kerak to'g'ri deb. Buni ham suv havzalari turib qolmasligi uchun to'g'ri joy tanlash kerak. Chiqindi uyumlari qabriston. Bu ham bo'lmasligi kerak.
sağlığı etkenimde yer bilan strukturavi yer üstü bilan yer üstü bağlanan bo'ladi. O'simliklar nima ta'siri bor? Shunga inobatga olish kerak. Maktabgacha ta'lim muassasasi MIT tuman bo'yicha bir tekis iloji bo'lsa har bir mahallada joylashtirish lozim. Ya'ni mahalla markazida, guzar yonida, ko'kalamzorlar massivi yaqinida joylashtirish va magistral ko'chalar bilan chegaralangan faqat shu mahalla aholisiga xizmat ko'rsatish kerak. Bu mana mana misolda olingan. Bu yerda mana bu ya'ni bu yerda targeting bo'ldi, ya'ni yo'naltirish. Aynan mana bu bog'cha masalan mana bu domladan dom bo'ladimi, uylar bo'ladimi? Domlada ayniqsa ko'p bola bo'ladi. Ularni bog'chasi mana mana shunaqa mashtiga aholi uchun xizmat qilishi kerak degan ma'noda. Ya'ni uzoq mana bitta aholi uchun bu yoqqa qo'yib qo'ysa noto'g'ri bo'lishi mumkin. Uzoq bo'lgani uchun qatnash qiyin bo'lishi mumkin. Boshqa yanaqalar bor. Unisi mana shu markazga qo'ysa ota-onalar bog'chadan bolasini kuzatib turishi mumkin. Mana bu tepada bog'chada o'ynayotgan tashqarisida. Hozir ommalashdi. Namunaviy uylarning orasiga shunaqa bog'chalar qo'llaniladi. Mana mana bitta radiusi berilgan. Xizmat ko'rsatish radiusi normadagi radiusi 300-400 metr. Bu yerdagi ota-onalar bolasini olib chiqish uchun, boshqa uchun anaqa qulay bo'lish uchun masofani ham anaqa inobatga olish kerak. Bu radiusda umumiy berilgan mana. Aynan shu aholi uchun mo'ljallangan bo'lishi. Keyingi slaydga o'tamiz. Maktabgacha ta'lim muassasalarini hududli kesimida sig'imi. Bitta aytiladiki, endi shaharda 140 o'rinli, posyolkalarda kichkina 90 kishi o'rinli, qishloq aholi punktlarida 50 o'rindan kam bo'lmagan. Bitta nima deyilyapti? Bitta aytganimdek yuqori qavatli binolar bor joyda, domlar bor joyda aholida bog'chaga yo'naltirilgan bolalarni yo'naltirishi ko'proq bo'ladi. Posyolkalarda ozgina kamroq bo'lishi mumkin. Endi mana bu qishloq aholi punktlarida bir qavatli uylar asosan bu yerda 50 o'rindan kam bo'lmagan yetishi mumkin. Chunki bu yerda yoyilgan bo'ladi, gipsligi ham masalan mana bu bitta uyga ketadigan hududga bitta dom ketsa 10 ta 20 ta xonadon bo'lsa, shunaqa hisoblab 20 ta xonadondan bittadan bola chiqsa ham 20 ta bo'ladi. Bitta xonadondan bitta chiqar, balki ikkita chiqar. Shuning uchun inobatga olgan holda son bilan cheklanadi. Buning uchun deyiladi deb o'ylayman. Bu yerda markaz, turar joy binolar hududi, maktab, maktabgacha ta'lim muassasasi. Mana mana bitta tipga bo'lib, mana mana bu aholi uchun shepoyi yuqoridagi aniq ko'rsatkichga tiplarni joylashtirish, tipovoy joylashtirilgan shahar sozlik normalari bo'yicha. Mana birda berilgan mana. Bu yerda ikki qism berilgan markaz. Markaz bo'lsa mana atrofini endi umumiy ko'rinishi beriladi. Turar joy binolar hududi. Bu yerdan bo'lsa bu yoqqa mana maktabga ta'lim muassasasi bu yerga qo'yilgan, mana bu yerga qo'yilgan, mana bu yerga qo'yilgan. Mana aholi uchun umumiy mana shu qatnash qulay bo'lish uchun joylashtirib qo'yilgan mana. Mana shu hududga tanlangan bitta hudud misolida. Xo'p, endi keyingisiga o'tamiz. 280 o'rinli bolalar muassasasi maydonini tashkil qilish sxemasi. Bu yerda mana bu sxema berilgan, ya'ni bog'cha, yasli binosi, kirish alleyasi, xo'jalik hovlisi, yasli guruhli bolalar uchun maydon, katta bolalar uchun maydon, o'yin uchun maydon, ayvonlar. Bu yerda mana katta bolalar uchun maydon mana 5 ta berilgan. 6 ta berilgan o'yin uchun maydon mana. 7 7 da ayvonlar. Mana bitta 4 yasli guruhli bolalar uchun maydon, kichkina guruhli bolalar yasli degan shu uchun maydon. Kirish alleyasi mana bittan kiriladi deb o'tdi. Mana bitta bog'chani binosida o'tdi asosiy. Shunaqa. Bu tipovoy shunaqa joylashtirib ko'rsatilgan. Atrofida mana daraxtlar shunaqa tashkil qilingan deyiladi. Yer uchastkalarining o'lchami bolalar muassasalarining hajmiga bog'liq va har bir bolaga 30 kvadrat metrdan hisobda qabul qilinadi. Har bitta bolaga masalan o'rtacha mana shunaqa 30 kvadratdan olsanglar to'g'ri bo'ladi deyiladi. Umumiy loyihalaganda, umumiy hajmini chiqarganda.
Har bir bolalı guruh uchun uchastka alohida maydoncha ajratiladi. 140 metr kvadrat. Maydonchalar hamma o'tib yuradigan joyda bo'lmasligi kerak. Ya'ni bolalar o'ynayotganda u yoqdan bu yoqdan odamlar o'tib yursa g'alati bo'ladi ham. Noto'g'ri bo'ladi. Bolalar guruhlari xonalarini chiqadigan joyga yaqin joylashtirish kerak. Bemalol mana masalan binosi bo'lsa asosiy shug'ullanish. Bemalol chiqib o'ynash kerak. U yoqdan nari yoqdan aylanib kelgan, bu yoqqa kirgan qilsa chiqsa ham kelmasligi mumkin erinchoq bolalar. Shuni ham inobatga olish kerak. Har bir maydoncha butalar bilan ajratilishi maqsadga muvofiq. Ya'ni bu yerda maydonchada 2-3 yosh toifasi bo'lsa, bu yerda daraxtlarni, butalarni ekib turib alohida bo'lib bergan yaxshi deyapti. Talashib, urushib yurmaslik uchun. Soyabonlar bilan jihozlanish kerak. Bitta soyabon qo'yilmagan, lekin kunni obet qismida, peshin qismida obdo chuqur urishi mumkin. Chuqur tushib, gavni tushib zararlashi mumkin. Shuni ham inobatga olish kerak. Ko'kalamni misollashtirish maydon uchastkasini 40-50 foizini tashkil etish zarur. Ya'ni o'simliklar kislorod beradi, bilamiz. Shu kislorodni miqdorini ko'paytirish bolalarga yaxshi sog'lom muhit tashkil qilib berish uchun yashil hududlarni o'rni katta bo'ldi. Maktabgacha ta'lim muassasasining yer uchastkalari quyidagi funksional guruhlarni o'z ichiga oladi. Guruhlarning maydonchalari rezavor mevalar tomorqasi, daraxt va gul ekilgan maydonlar, badan tarbiya maydonchasi, xo'jalik maydonchasi. Mana mana shunaqa guruh anaqasini tipovoy joylashtirsak, maqsad muvofiq bo'ladi deyilyapti bu. Anaqada. To'g'ri bo'ladi deyilyapti. Maktabgacha ta'lim tarbiya muassasalari funksional tuzilishi. Ma'muriyxona, oshxona, tibbiyot, tibbiy yordam ko'rsatish xonasi, texnik xizmat ko'rsatish, kir yuvish, guruhlar, musiqa va gimnastika xonasi va sin. Bu yerda bizga masalan oddiy bitta funksional berilyaptiki, mana loyihalaganda mana mana shu narsalarni bitta qog'ozga chizib olib turib, hammasini kesib olib turib, qatga nimani qo'ysam, mana funksional bir-biriga bog'lasam to'g'ri bo'ladi turib, loyihani umumiy ko'rinishini chiqarib olsa bo'ladi bundan. Shu xonalarni tipiga ajratib turib, qancha aniq metrga metr bo'lishini, kvadrat metrni hisoblab rejalovgan yaxshi. Arxitekturaviy rejaviy yechimlar. Mana bitta ma'muriy maishiy xizmat xonalari, umumiy xonalar guruhlari, bog'cha guruhlari. Endi mana manba tipga bo'yicha bo'ysundirilish kerak loyihada bo'lsa. Mana shu bolalar uchun alohida mana o'yin xonalari, yechinish joyi, yotoqxona qabul qilib olish, hojatxona, bufet, bu bog'chani asosini tashkil qiladigan xonalar. Endi ma'muriy xonalar ham kerakli joylar, chunki ovqat tayyorlash bloki, kir yuvish xonasi, maishiy xizmat xonasi, bog'cha mudiri xonasi, xo'jalik mudiri, xizmat qiluvchi xodimlar xonasi bo'lishi kerak. Katta anaqa bog'chada. Umumiy xonalar guruhlari, musiqa xonasi, bana tarbiya zali, tibbiyot xonalari bu ham bo'lgani yaxshi. Bana tarbiya zali anaqasi. Hammasi bo'lishi kerak degan nimasi? Nima? Masalan, musiqa xonasi bo'lmasligi mumkin, badan tarbiya zali bo'lishi mumkin. Yuqorida ko'rganmiz, tipovoy loyihalashga kiradi bu. Bog'cha guruhlarini funksional ko'rinishi mana. Bir-biriga bog'lanishi mana. Yotoqxonaga hojatxona yaqin bo'lishi kerak, borishi zarur bo'lib qolishi mumkin. O'yinxonadan charchab turib yotoqxonaga kirish qulay bo'lishi kerak. Bu yerdan qabul qilib, garderob tashkillashtirib, kirish joyida to'g'ri bo'ladi. Shu bufet mana bitta tashkillashtirsa ovqatlanish uchun to'g'ri bo'ladi. Endi mana bitta nozgina noto'g'ri narsa bo'lgan hojatxona bilan bufet. Bu yerda boshqacharoq yechim qilish mumkin. Asini hojatxona bu yoqqa olish mumkin. Bu yerda o'rganamiz. Mana mana bitta tipovoy rasmda berilgan garderobi xonani qabul qilib olish joyi. Bitta rasmda mana tiplagi ko'rinish. Mana mana bitta umumiy mana funksionalni xonalarga joylashtirsak mana shunaqa to'g'ri bo'ladi deyilyapti. Faqat mana shunaqa shaklda qiling degan emas, bu maslahat degan. Bemalol ko'rib turib bir-biriga qanaqa bog'langan o'shani tushunib olishimiz mumkin. Tayyorlash mana omborxona, omborxonadan ovqat tayyorlash joyi, ovqatlantirish,
tarqatish mavjuddan bu yoqdan bo'lishi mumkin dish yuvish joy. O'shalarni tepovoy mavjuddan bu yoqdan mavjuddan ovqatlantirish joyini tashkillashtirib turib ovqat tarqatib idishlarni qabul qilib mana shunaqa tashkillashtirish mumkin degani bu. Bu yerda yacheykani mana bunaqa joylashtirganki loyihada mana shunaqa joylashtirsangiz bo'ladi deyapti. Bog'cha yacheykasi yasli guruh yacheyka yoshli yasli degani o'ta yosh bolalar uchun yacheyka i bog'cha kattaroq bolalar uchun yacheyka deb mana bu loyihada ko'rsatib beryapti qanaqa shakllarda foydalansangiz bo'ladi degan. Mana bu A tipdagisi, mana bu B tipdagisi. Ko'rayotgan bo'lsanglar. Keyin mana bitta talab bor. Bolalarni o'ynash ovqatxonasi va guruhli xonasi janubga yoki janubiy sharq va sharq tomonlarga qaratilishi kerak deyilyapti. Bog'cha bolalar xonalarini shimolga va shimoliy g'arbga qaratish mumkin emas, chunki shamol shimoldan kelsa noto'g'ri bo'ladi. Shu maqsadda loyihani qo'yishda ham uni inobatga olish kerak. Bitta narsani aytib o'tib ketaman. Kartada, Google kartadan foydalansangiz bitta narsani olishingiz mumkin. O'zi shimolga qarab turadi. Karta o'zi bundoq qizil zinachoki bor. Mana bunaqa o'xshagan bundoq faqat bundoq bo'ladi u. Hozir chizib ko'rsataman. Bundoq zinachok qizil bo'ladi-da mana mash. Tepaga qarab turgan bo'ladi. Bundoq dumaloq anaqasi bo'ladi. Kompas bu. Bu shimolga qarab turgan bo'ladi. O'shandan bilasiz bo'ladi. Katta binolarga qanaqa shimolga qarab turibdimi adashmasam bo'ladisiz. Katta masalan stadion o'zimizda bunyodkor bilan paxtakorimiz stadionga qarasangiz doim shimolga qarab turgan bo'ladi. Chunki bu yerda ikkita varatan nisbati bor. Quyosh varatari ko'ziga to'g'ridan to'g'ri tushmasligi kerak. Tushsa futbol o'ynashga xalaqit berishi mumkin. O'shaning uchun stadionlar shimolga qarab quriladi. O'shandan ham bilsa bo'ladi. Maktabgacha bolalar muassasalari binolarini, aholi yashash joylarini ko'cha magistral yo'nalishdan ichkaridagi qizil chiziqdan eng kamida 15 metr chegarada bo'lishi kerak. Mana bu asosiy yo'llardan ichkariroqda bo'lishi kerak. Shu qonstron avtomobillardan chiqqan gaz shunga ta'sir qilmasligi uchun mana bunaqa ichkariroqda yo'llardan asosiy yo'llar ichkariroqda tashkillashtirilgan ma'qul deyilyapti. Amaldagi normalar bilan maktabgacha ta'lim muassasalari binoni ikki qavatli ayrim hollarda esa uch qavatli qilib loyihalashga ruxsat etiladi. Bog'cha binolarni blok kompozitsiyasi asosida loyihalash zarur. Maktabgacha yoshdagi bolalar guruhlari ikkinchi qavatga joylashtirish kerak. Kattaroq bolalar ikkinchi qavatga joylashtirishi mumkin deyapti, chunki chiqib tushishga noqulay bo'lmasligi uchun. Endi yosh bolalarga obligatorni birinchi qavatga joylashtirish kerak. Bitta maktabgacha ta'lim muassasasi maydonida bitta bolaga metr kvadrat hisobida mana bitta jadvalga muvofiq qabul qilish tavsiya etiladi. Mana bu jadvalda umumiy masalan bolalarga to'g'ri keladigan normada berilgan. Buni ham inobatga olib qo'ygan yaxshi. Konstruktiv yechimi mustahkam bo'lishi kerak. Karkas, karkas paneli, yig'ishli, karkas blokli, kichik shlaka blokli. Endi bu konstruktiv og'irligini ko'taruvchi elementlar hisobga olib karkas panelli bo'lishi mumkin. Paneldan qilsa g'ishmasda umumiy man panellar orqali qilinadi. Bu yerda mana tiplari berilgan. Masalan karkas. Karkas deganda mana bu suyagi degani. Karkas. Hozir karkasdan ko'p anaqada karkas temir beton konstruksiyadan foydalaniladi. Bu yerda mana bunaqa bo'lishi mumkin. Ya'ni loyihalangan binoda xonalarning umumiy nisbatini mana mashinaga qarab hisoblab chiqarishi mumkin degan maqsadda berilgan bitta. Mana bitta tiplari mana qurilish joyidan olingan. Karkas panelli endi panel degani mana mana bu g'ishch o'rniga tayyor panellarni 100 ta g'ishch teradigan joyga bitta panelni qo'yib, tez-tez bitirsa bo'ladigan ommalashgan tiplardan bittasi panelli degan. G'ishtli endi bu bittalab terib chiqiladigan mana mana bu har bitta karkas qilingan bo'lsa, ya'ni karkas bundoq suyaga qilingandan keyin bitta to'ldirib g'ishch terib chiqiladi. Shu sxemalar berilgan. Karkassiz blokli. Endi bu yerda prямой terib ketilgan mana blok. Blok holida mana mana bu anaqada tayyor beton kotni ko'tarib anaqa qilinadigan konstruktor
ularni anaqasini ko'rgan bo'lsanglar kerak, krallarni shunaqa bloklar tayyor qo'yib ketiladi bu yerda. Shunaqa. Bog'chada bu o'rinli o'ylash qiyin. Kichik shlaka bloklar. Shlaka blok ham yaxshi, lekin saq tortishi bor, soliqqa ta'siri bor. Buni ham bog'chada o'ylab ko'rish kerak qilishda. Ichkariga izolyatsiya narsalari orqali qilish mumkin. Shlaka blok ham qishga o'xshab shu katakliga joylashtirib teriladi. Zina mana binoni zina kateklari evakuatsiyaga mo'ljallangan bo'lib berk bo'lgan holda derazalar orqali shamollash yetib kirish tashqari tomonga ochilgan. Zaxira eshiklari qo'yilishi kerak. Ko'p bolalar joyida chunki favqulodda vaziyatda yong'inmi yoki boshqa zilzila evakuatsiya uchun qo'ygan yaxshi zaxira. Evakuatsiya zinalari. Bitta razmerlari berilgan, boshqasi berilgan. Tiplanmani zinalarni joylashtirish uchun to'g'ri aniqlari berilgan. Mana bitta normalariga qarab o'rganishingiz mumkin. Bitta mana orqa tarafdan bitta zina tashkillashtirilgan evakuatsiya uchun men maqsadga muvofiq. Sizlarga bog'cha proyektimni ko'rsatdim, unda bor edi, esinglarda bo'lsa. Ikkinchi proyektda ham qo'shish kerak bo'ladi. Xudo xohlasa endi ishdan chiqqan bo'lsa qo'shib olasizlar. Oldinroq bu darslar ketma-ketlikda sartirovkada yozilyaptiki, boshqacharoq sartirovkada yozilyapti, ya'ni tipovoy nima bo'ldi, mana shu darsdan keyin mana shu o'tilishi kerak shunaqa sxemada yozilyapti. Hop, bu yerda maktab yoshiga bolalarni hojatxonalarni o'g'il va qiz bolalar uchun alohida alohida qilib o'rnatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ikki ajratib loyihalash to'g'ri bo'ladi. Haqiqatda shu. Baribir yoshligidan mana shunaqa tarbiya usulini qizlarga bolalarga ajratib o'zini shaxsiyatini his qilishiga yordam berish kerak yosh bolalarga. Ham kattalarga o'zini aniq his qilish uchun sekin katta hayotga qadam qo'yishdi bu. Mana shu tipovoy mayda narsalar, rang ajratish, kiyinish, umuman harakatlanish, xonalarni ajratish bu to'g'ri bo'ladi. Ma'naviy tarbiya degan. Bitta tiplari berilgan mana. Qanaqa bo'lishi mumkin? Ko'rinishlari. Bitta dush qo'yilgan. Shunaqa tiplarda qilishingiz mumkin. Xudo xohlasa buni bog'chani loyihasini qilishimizda obязательно ko'rib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Rivojlanishda davom etamiz. O'rganishni o'rganib turib, uni amaliyotdan qo'llab turib, natijaga erishamiz, xudo xohlasa. Omon bo'linglar. E'tiboringiz uchun rahmat.